5900. Eğer 5900 6000 geçe kalışı satılmıyor deyken. Variant bank yaklaşalımız belki bugün ne? Margulonda avtomaşinası. Uzları normal, hürmetli abonacılar avtomaşina hemen. Gazlar usunu yakılınken metal. Kimden bu ne yapı çiz verin? İslerden mi? İyi gaz kim bakan mı? Yetim prebiyeki bana gengeler. Kiraz kersiyen toz yeken 13 barları koyup koyuştu. Metallar yapı sunup yakılışıptı. Eğer 5000 dolar kambar değil yaptı. Ben o çıtamağını alayım. Şunki ben gereken de aldır oğa. Ege? Ege siz için teki. Siz için zor bazar iki. Zor bazar iki. Ege siz için teki. Hemen de pul alıp siz de pul almayayım ben. Çok yıkılı padroyu malumatla biraz fakat. Gitmeye koyanlar gel. Malum var, koyun var. Satıp pulunu kıp gibi bir bilik yok ki. Birip birin açın eksiler. Hakem. 2000 yaş pulu var geçiyor. 2000 yaş pulu var geçiyor. Şunlar. Sağda az bilsin çarçamayla. Hakem. Hurmatli Zo'r bozor 2 hamda Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari 7 yoshdan 70 yoshgacha. Agarda sizlar pul to'plab qo'yib, ishonchli firma umra ziyoratini oilaviy yoki o'zingiz amalga oshirish uchun ishonchli firma qidiryapsizlarmi? Sizlarga do'stlar ishonchli firmani Axso Travel'ni taklif qilaman. O'zingizlardan qolar gap yo'q, bundan bir oycha oldin do'stlar o'zim shaxsan borib Axso Travel'ni ish jarayonini ko'rsatib, hammalarga cho'tki qilib ko'rsatdim. Agar sizlar ham arzon narxlarda ishonchli firma qidirayotgan bo'lsangiz, umra ziyoratini biz bilan birgalikda amalga oshiring. Axso Travel do'stlar, siz uchun maxsus. 12. 2012 mi? Kiraskasi qanaqa? 2% bor. 2% bor. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Zo'r bozor 2 kanalini hamda Mahmudjon kanalini akaxonlari biratlari. Akalar, bugun xudo xolasa Qo'qonga keldik. Qo'qon avtomashina bozoridamiz, akalar. Damaslar qatorida videolarimizni olyapmiz. Akalar videoga like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyaga motivatsiya bo'lish uchun yaxshi gap-so'zlar yozib qo'yasizlar, akalar. Xudo xolasa o'zim videolar uchun memochnisini olaman hozir. Narxnavolarda, yili eskilardan, yili yangilardan, yili xudo xolasa akalar bu yilgi 23-24, mana 19lar ham bor ekan. 19lar ham akalar polni sumkalarni qilib akalar. Hozir narxnavolarni e'tiborlarga namoyish etamiz. Akalar videolar boshlab o'ryapman. Like bosib qo'yasizlar, o'sha-o'shaga kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyaga motivatsiya bo'lish uchun yaxshi gap-so'zlar yozib qo'yasizlar. Masalan, uchun ukaxonim to'lga period palon pison deb yozib qo'ysizlar akalar, biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Namangandami, Farg'onadami akalar, Andijondami, Toshkentdami, Qo'qondami, qayerdan moshina bozori bo'lsa akalar, ana shu viloyatlarga borib akalar syomkalarni qilamiz. Akalar boshlab yubordik, birinchisiga maosh necha deydi? 2012 ga akalar maoshni. Kelasi kasi qanaqa deysiz? Mana akalar. Qayerda? Akalar, ana shu yerda kelasi kechasi bor ekan, balonlarimiz razmer 12. Holat yaxshi holatda, tanlovkasi bor ekan. Aka boshlaqa yetdikki. Dag'aralar avtomashinasiga. Mana salon qismi. Sizning chiqollari bor, linoning bor. Probegimiz 360 000 aka. Xudo xolasa. O'zini radnoysi. O'ziniki bo'la olasin. Aka, motor xadavoy, moslar qanaqa endi bunga? Ayb yo'q. Sizning uyda bormi, berasizlarmi? Agar sizning uyda bo'l, olib berishadi. Agarimiz kechki payt kelganga o'xshaydi, adyollar bilan bu yerda. Sizning holatlari yaxshi, chiqollar yaxshi holatda, tanirovkasi bitta. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zeriktinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobusingizni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldin desanglar, cho'tki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Bor Siemens uyda bor ekan, olib berar ekan, damgrad kuluchlari bor ekanlar. Zapaskalarning holati ham mana o'rtacha holatda. Yaxshi. Pollarichi buni. Pollar yana yaxshi holatda. Aka, rasodlarimiz yo'q bo'lsa motorda? Rasodlari yo'q. Yangi qilingan. Qachon qildinglar? Akalar 20 kun oldin motorni qilib qo'yishgan ekan. Gazga ham, benzinga ham yuraveradi, xudo xolasa. Bez problem. Xo'sh, narxini qancha qo'ydinglar? 6.5. Aka, bular 6500 dollar qo'yilibdi tan narxi. Siro bo'lsa qancha qilishdi? 5900. Agar 5900 6000 gacha qilishdi sotilmayapti ekan. Variant bank gaplashamiz belki bunga? Naqd pul, agar shtir ishni bitiraydi-yu. Qo'qondamiz akalar. Qo'qonda pashti 80-90 bozordan variant bankka berishmaydi. 10% bank berishi mumkin yoki variant qilib berishi mumkin. Shunda ham bo'lsin atrofdagi qo'qonliklarga. Boshqa viloyatga emas. Xo'sh, telefon nomeringiz aka bunga? 90li. 634 400 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamaga savdo o'z bersin. Xo'sh, qani yana bitta qo'shib qo'yadigan kimiki edi?
Hoş buyamız mı ki bunu? Sizlerden mas mı ki bu? Egesi yok. Kaysın için adam bu? Selamun aleyküm. Hakemle malumatla bilip geçse bulam. Ütke koyamız mı bunu? Hakem oldu. Yılın geçti bunu? 19. Hürmetli arkadaşlar 2019 eken. Maşına kadar girdi ki? Qo'qon degan ulasan, Qo'qon shahri avtomashinasi hurmatli yo'lovchilar, Lenovo bor, Polik bor. Probegimiz 261 ming yurgan ekan, kelar. 2019-yil ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinamiz. Registrator aka orqada bormi? Bor. Zadniy vid kamera. Bor. Akalar zadniy vid kamerasi bor ekan. Periodni ishladim. Oldi kamera ham ishlar ekan. Yaxshi. Xo'sh, kreska qanaqa ki bunda? 3 ta detal. Qayerlarda aka? Oldi qanotchasida bor, orqa qanotchasida. Agar o'sha detalda oldi qanotcha, endi orqaga qanotchada kreskachasi bor ekan. Ana. Mana holatlarimiz. Shunga kelganda polni. Musofirlar, qadirdonlar, assalomu alaykum deb qolamiz. Sizlarga Ummat sovg'alar do'koni dekabr oyi uchun chiroyli tarzda tabriklab xizmatlarini taklif etadi. Ota-onangiz va yaqin insonlaringizni, qolaversa farzandlaringizni xursand qilmoqchimisiz? Unday bo'lsa, bizning xizmatimizdan foydalaning. Shunaqangi sovg'alarimizni O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib berish xizmatimiz ham mavjud va sizning nomingizdan tabriklab ham kelamiz. Xizmatlarimizdan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlarning xizmatingizdamiz qadirdonlar, hozirroq buyurtma bering. Meylar shunga emas ekan, tanir o'pkasi. Aka, eshiklar shunkami? Yo'qlar, eshiklar shunga qilib qo'yishgan ekan. Ko'rinishi Toshkent viloyatining avtomashinasi ekan bu. Orqasi qulf. Kisajlini ochib berasizmi aka orqasini kapotni? Polni yon bosh ko'rinishlar. Gazga ham, benzinga ham yuraveramizmi aka, xudo xolasi? Benzinda yuribmiz hozir. Hozir benzinda. Gazgachi? Yuradi. Yuradi aka, o'g'lar. Benzin, gaz, bezatgaz deydi, xudo xolasi yurib yuraveradi, u yog'iga ham, bu yog'iga ham. Xo'sh, mana aka, o'g'lar. Salon qismi. Generalni bormi aka sizlarda? Pollarimiz, akalar, mana yiliga mos, holati shotki, yarqirab yotibdi. Summasini qancha endi aka, qancha qo'ydinglar? 7,5 ming olib keldim. Hurmatli vatandoshlar, 7500 dollar kam bor, to'g'rimi? 7500 dollar kam bor deyishyapti. Siz bo'lmasa qo'l qisgani bo'ldim aka bugun. Bering aka, bermasangiz bo'lmaydi mana shu pulga degan. Qancha qilishdi? 7000. 7000 qilish sotilmadi. Variant bank gaplashamizmi? Yo'q. Bunaqasi yo'q aka, xolalar, variant bank yo'q. Faqat naqd pulga. Telefon nomerlar aka? 91. 91lik. 691. 691. 41 33. 41 33. 33 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi, hurmatli obunachilar. Polni ma'lumotlarni olib o'tdik ushbu avtomashinamizga. Damas 2 aka, xolalar, 19. Mana. Polni ko'rsatib qo'yamiz. Nom aytamiz. Sizlardan masam aka bu? Nechi biringlar? Qo'shib qo'yamizmi aka? 2023-yil. 23. Bes probegmi yo yurdinglar bunda? 8000. Akalar 8000 yurishibdi. 8000. 8000 ha? 8000 yurishdi aka, xolalar. Mana, polni ko'rinishi 23-yil ishlab chiqarilgan. Qaysi oy aka bu? Sentyabr. Agar kuzda chiqibdi avtomashinamiz. Ko'rinish. Qayerdagi mashina? 3 ko'prikda avtomashinasi akalar, mana bozor tepa qismida bo'lsak ham, yangi mana bu yilgi mashina turibdi akalar tepa qismida. Bularni ham polni bilib ketaveramiz. Polni eshiklar shunga bo'lingan. Ashifga qilib qo'yishibdi. Akalar avtomashinani polni shunga qilib qo'yishgan ekan. Patologanmi aka? Patologan shunga bo'lgan. Kuzusmi polni? Agar polni kuzuf shunga bo'lgan ekan. Nima bo'lgan? Mingani tayyorlanibdi. Mingani tayyorlangan ekan. Endi bozorga olib chiqishibdi. Mana gap isbotlanki, xolalar, 8000 probegi bor. Linoni ham qo'yib qo'yishgan ekan-da. Linoni ham qo'yib qo'yishgan ekan. Kuzov polni shunga bo'lgan ekan-da. Mana. Salon qismi. Ye, sog' bo'ling aka. Xo'sh, qayerdagi aka mashina so'radimmi? 3 ko'prikda avtomashinasi ekan-da, eslatib o'taman. Mana, polni pollarigacha ham yangi mashinani shunga qilib tashlashibdi. Qator o'kan akalar chiroqli nimalar tortib qo'yishibdi. Xo'sh, temir metan. Metan gaz balloni qo'ydinglar aka bunga? Akalar, mana temir metan gaz balloni ham qo'yib qo'yishibdi. Sinni chixollar taqishgan. Xullas, mehr beribsizlar-da, ancha muncha aka. Mingan tayyorlabsizlar, lekin bozorga olib chiqishyapti akalar. Xo'sh, anochi, narxini so'rab qo'yinglar aka buni. Narxi 10 baho aytyapti. 10 ming dollar kami bor. Sira bo'lmasa qilishdim bugun. 9-3 qilishdi dedi. Akalar o'zi tan narxini egalari qo'yishdi 10 ming dollar. Xo'sh, 9300 qilishgan ekan, bugun bozorda sotilmayapti. Xudo xolasa, ozgina qo'shsa aka, qo'shgan bo'lar ekan ustiga. Ustiga dumalagan aka, xollar sotib olishlari mumkin. Aka, sizlar variant bank berasizlarmi bunga? Yo'q, bunaqasi yo'q. Akalar naqd pulga shitir deydi. Xo'sh, telefon nomerlar. Nechchi nomeri? Nuriddin aka, nomer. Nuriddin aka, telefon nomer. Telefon nomerini aytib oling. 97. 97lik. 663. 663.
10.86 telefon raqamlariga telefon qildilar. Qaysi birni aka? Mana bu. 652. 652. A bo'ldi aka, necha yilni? Yili necha? Ma'lumotni aytavering. 2005. Toza. 87000 yurgan xolos. 87000 yurgan xolos, hurmatli obunachilar. Mana. Bo'lni ko'rinishlari. Zigzag qanaqa aka bunda? Toza deyapti-yu, zigzaglari yaxshidir endi. Bolalar, balonlar ham yaxshi holatda. Mana. Salon qismi. Bo'lakchasi bor. Sinetchi qo'llari yo'q zavodskiy holatda. Hamda qancha yurgan bu? 87 ming akalar. Probegimiz bor. Aka, xudo xolasi o'ziniki men probegi? Probeg o'ziniki holat. Tablo ishlaydi hozir, ha? Agar tablo ishlaydi, teshiklarga moqcha toza ekan. Orqa ochiqmi aka? Mana akalar, polni salon qismi. Xudo xolasi mana ko'rinishlari aka. Rasodlari yo'qmi aka, xudo xolasi buni? Aka, hovli. Rasodlari ham yo'q aka. Qaniychi? Mana aka, hovli. Salon qismi polni ko'rinishi orqadan pollarning holatlari. Bitta motorni olib qo'yibsiz aka. Hozir olamiz motorni. Qayerdagi aka mashina? Marg'ilonda avtomashinasi. O'zlari nomlar, hurmatli obunachilar, avtomashina mana gazlar ustunovka qilingan, metallar qo'yib qo'yishgan ekan. Gazga ham, benzinga ham yura oladi? Hamma yoqqa yura. Hamma yoqqa. Patronlik avtomatlarini ham ko'rsatib o'tdim. Xo'sh, narxini qancha qo'yasizlar aka buni? 6.5 ming. 6.5 ming bor? 6500. Agar ushbu avtomashinamizga 6500 dollar kam bor deyishyapti. Xo'sh, 80 qancha yurgandi? 87 ming probegi bor ekan gazlar. Kraskasi ham toza ekan, 13 ballarni qo'yib qo'yishdi. Metallarni ham sunovga qilishibdi. Tushunarli aka, bugun so'rashdim o'zi buni bugun bozor. So'rashdim. Qancha qilib so'ramasdim. 5800 qilishni bermadingiz. Akalar 5800 gacha bugun savdo qilish sotilmayapti. Variant bankchaga bermaysizlar sizlar. Bankga beramiz, variant. Variant yo'q, bank berishlari mumkin. Tushunarli. Xo'sh, aka, realni oluvchilar bo'lsa, sal arzonroq berasizlar dedim undan, ha, aytgan narxingizdan. Akalar kelishtirib berar ekan mana. Polni obzorni qildi aka hozir. Toza ekan, yurgani ham o'zini haloli pok ekan. Komment yozib bersizlar aka hozir mashina haqida fikringizlar. Telefon nomerlari aka? 160 90li 160 1701 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamay savdo olib bersin aka. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh, qaniychi, sekin yuramiz, so'raymiz egalaridan. Qayerda ketayotgan deb o'tib ketaylik. Aka, sizdanmi dehqonchilik? Hozir berdik. Oldikmi? Oldik, oldik. Bo'ldi, ta gap yo'q. Xo'sh, davom etamiz egalar. Aka, Zo'r bozor 2. Xo'sh. Aka, assalomu alaykum. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni? Bemalol olaman. Necha yil aka mashina? 2008-yil. 2008-yil ekan akalar. Xo'sh, maloshni tomondan ko'rishlar. Kraskasi bormi yo'qmi aka buni? Polni kraska. Polni kraska qilingan. Qayerdagi aka mashina? Bog'dod. Akalar, Bog'dodda avtomashinasiga polni kraska qilingan 2008-yil. Hada voy korobka most. Hamma yer qilingan joyi. Qilingan. Qachon korobka nima qilindi aka motor? Motor bahorda qilingan. Bahorda. 20 ming yurdi, 20 ming. 20 ming akalar. Xudo xolasa 20 ming yuribdi, motorlarni ham qilib qo'yishgan ekan. Tushunarli, qani salon qismi? Ha, eshiklarni zashkalar qilib qo'yishgan. Linoning poliki bor, hamda polni ko'rinishlari, sinetchi qo'llari, hamda mana salon qismlarini holatlari. Mana. Ol tomonidan ham ko'rinishi. Rasxod yo'q deyilyapti akalar. Benzinga ham, gazga ham yurib oladi aka. Agana benzinga ham, gazga ham mashina yurar ekan, hada o'ylarigacha ham qilib qo'yishgan ekan. Mana. Polni ko'rinishi. Tushunarli. Xo'sh, aka. Nimasini so'ray yana buni? So'ramagan narsalarim. Aytib o'tib keting ma'lumotlar bo'lsa. Narxi qolyapti endi. Narxi qolyapti. Qancha kerak aka narxi buni? 5000 dan o'tib beramiz. Akalar, 5000 dollar kam bor deyilyapti. Mana ochiq tomonini oling. Shunga bergan ekan oldinroq, ha? Polni shunga qilingan ekan. Eshiklarni ham akalar polning ashiklarini qilib qo'ygan ekan. Mana. Polni bu tomon ko'rinishlari. Xo'sh, tushunarli. Bugun qilgani bo'lmagan aka sinovmasi? Qilishyapti. Qancha qilishdi aka? Sinovmasi. 4300, 4400 gacha bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 4400 dollargacha narxnoma qilishibdi, sotilmayapti. Variant bank gaplashamizmi aka bunga? Naqd puliga. Akalar, aytaman-ku, qo'qonilar bular variant berishmaydi. Ular faqat naqd puliga gaplashadi. Bank bersa ham beradi, 100% 10% bank beradi, shundan ham bersa qo'qonga beradi, boshqa viloyatga berishmaydi. Telefon nomerlari aka? 193lik 733 51 29. Sharchi savdo o'zgarsin aka. Qaysi kanal? Aka, siz uchun tekin. Siz uchun Zo'r bozor 2. Qaysi kanal? Zo'r bozor 2. Aka, siz uchun tekin. Hammadan pul olyapsizlar, pul olmayman. Chotki qilib patrulik ma'lumotlar berasiz faqat. Nechchi yil mashinangiz? 2001
2005 ekan hurmatli obunachilar, mana polnik ko'rinishi ol tomondan maloshni. Kelaskan nima deymiz boy aka? 15% aka. Qayerdagi mashina? Ishton. Akalar G'ishton avtomashinasi. Muhammadjonni shogirdimi aka? O'zim emasman. G'ishton avtomashinasi hurmatli obunachilar. Xo'sh, qani balonlar cho'tkuy holat aka? Yangi balon. Akalar, balonlar yangi, dash soqolchalar ham ketmapti. Aka, mos xadovoy korobka nimalar deyapti endi? Zo'r mu xudolasa? Akalar, mos korobka xadovoylar zo'r. Xudo xolasa mana rasot yo'q deyilyapti. 468 000 aka. Aka qola 468 ning probegimiz bor ekan, Linoning polik bor, sin ham sixollari. Ali rasa urufda bo'lyapti mana sixollar ham. Kulrang, qora. Chixollarga urufda trend ekan degan chixollar taqib qo'yishibdi. Tonirovkasi bor. Gaz aka bunga? Gaz ham bor. Akalar gaz ham, benzinga ham gazga ham yura olamizmi? Benzinda yuribmiz, gaz yo'q. Ha, gaz yo'q, gaz problema deng. Bir kilometr cho'p ketdi, ketdimi kelasan yo'lda, zapravkalar. Bir kilometr, bir kilometr o'chirdi akalar. Ana. Metan gaz balonlari, balon holatlari. Hamda avtomashinamizning orqa tomonidan polni ko'rinishlari. Tushunarli. Qani, pollarni bitta olib qo'yamizmi endi? Pollari shunga qilingan, ko'rinmaydi. Qachon qilingan? Oldinroqmi? Ha, oldin qilingan. Akalar, shu pollari oldinroq shunga qilingan ekan. Taylari pechat turibdi. Ha, zigzag, zigzaglar qanaqa aka? Pechat. Zigzag aka, ular pechat mana. Sizlar uchun namas birda pechatlarni olyapman ekan. Like bosmaysizlar uyat bo'ladi, aytib bering. Summasi qancha aka? Summasi endi 5000 deb tushib beraman. 5000 dollar kam bor. Aka, hola, 5000 dollar kam bor ekan. Sizlar bo'lsa qancha qilishdi bugun? 4550 qilishdi. 4550 qilishni bermadi. Yo'q. Akada 4550 ga sotilmayapti. Variant bank gaplashamiz yo so'ramay qo'yaveraman. Bank bo'laveradi-yu. Variantga 1-2 oyga beraveraman. 1-2 oyga ajdaniya. Ajdaniya. Akalar, puli yetmay qolganlarga molim bor, qo'yim bor, sotib pulni qilib keberaman aka, 1-2 oyga berib turing ajdaniya qilsanglar. Akamiz ajdaniya qilib beraman deb aytib o'tilyapti. Lekin bank qilsa bo'ladi-a, xudo xolasa. Bank qilsanglar bo'lar ekan. Telefon raqami 91lik 678-1300. Charjam aka savdoingiz bo'lsa. Xo'sh, akalar, davom etamiz egalaridan so'rab. Yashirini so'raylik bitta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boyga charchamasizlar. YouTube'ga qo'shib qo'yamiz ma'lumotlardagi. Ha, qo'shib qo'yamiz. Yil nechaga boshlaymiz? 2000. Akalar 2002 ekan. Rangi yashil. Probegimiz yo'q-a? Yo'q aka. Ashivkalar bor. Linoning bor, polik bor, siniyamiz akalar mana. Chixollari ham bor aka. Kalongachaga uyadi. Kalonga bor? Bitta kalonga yopay. Mana aka hozir. Kalonga pioner kalonga ekan-a? Qayerdagi mashina? Oltariq. Akalar, Oltariq avtomashinasi. Kelasigasi qanaqa edi buni? Ikkita relis pastda. Akalar, u tomon bu tomon. Akalar, ikkita relis pastda u tomon bu tomonda kelasigasi bor ekan. Nechi foiz deb qo'yibsiz? 5% kelasigachasi bor ekan. Artdagi qolgan joy toza, xudo xolasa. Tanirovga ko'rib turibdi. Aka, mo'z sadovoy korobka haqida bitta ma'lumot. Umuman ovoz yo'q, korobkada ham mo'zda. Olinadi, minnadi, rasotimiz yo'q, ha? Shunday minnadi bo'ldi. Motorlar dahshatmaki? Benzin, gazga shunday yarimta keldi. Benzin, gaz, bezat gaz. Akalar, benzin, gaz, bezat gaz. Tushunarli. Motor qachon qilindi bu? Motori. Holati yaxshi. Akalar, motor qachon qilingan bilishmayapti, lekin holati yaxshi deb aytib o'tdi. Ya bismillah. Xo'sh, orqa tomon. Mana pol qismi. Shunga bo'lgan ekan akalar pollari. Mana. Tushunarli. Hozir narxini u yoqqa qo'yib so'raymiz endi mana. Eshik orqa kapotlarga ham akalar nimalar tortib qo'yishgan ekan materiallar. Xo'sh, narxini, kelishilish yo'llarini hamda telefon nomerlarini so'raymiz. Eslatib o'tay, avtomashinamiz shunga qilingan eshiklar aka. Shunkalar qilingan. Aka, narxini kimdan so'raydi? 5000 dan tushib beriladi. Aka, xolos 5000 dollar kam bor ekan. Siz bo'lsa qancha qilishdi bugun? So'ragan bo'ldim. Bugun emas, savdo qilingani bor, 4.5000. 4.5000 qilishgani bor. A, hozircha. Xo'sh, variant bank gaplashamizmi sizlar bilan? Yo'q. Variant. Bank. Bank. Bank aka, bank gaplashishlar mumkin aka. Telefon nomer aka? 97lik. 97lik. 337. 73 71 71 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Aka, premierda qancha pulik borga chiqadi bu bank? Bular 2000 pul borga chiqqan? 30 million bankdan chiqaradi bu. 30 million bankdan chiqaradi. Tanarxi qancha qo'ydinglar o'zi? 2400 dollar pul bo'lgan bo'lsa 2000 oshiq pul borga chiqaradi. 2000 oshiq pul borga chiqaradi. Tushunarlimi? Savdo bo'lsin, charchamanglar. Akalar, davom etamiz egalardan so'rab. Ana, xo'sh, qani bu kimdan ekan bu? Neobichniy svet, aka, sizlardanmi? Egasi kim ekan buni? Sizdanmi, aka? Sizlardan emas, aka, bu? Qo'shib bersak bo'ladimi, aka, buni? Ha, ha. Aka, adashmasam, bunda qayerda ko'rdim? Namanganda yo Andijonda ko'rgandim, akalar. Bu yerda svetda neobichniy svet. Texpasportga nima yozilgan, aka? Ovora.
Hava rengi yazılgın ha? Hava rengi Svetta ki hala bitti az abdur sersin akıp koyarız. Ne için 23-22 motor mu? Keçe çıktı. Zavut'ta. Eh ya gele. Zavut'tan keçe çıktı bu. 23-22 motor da sen açtın ha? Röpe mi? Hala gele röpe 23-22 motor. 5 probek hala yürümaptı. Umma. Keçe zavut'tan çıktı. Bugün bazarga op çıkıştı. Akele kan 23-22 motorla nakla ola kanak bile tos yegelerden soruyemiz. Turuşça zavut. Neyse koşmayınlar mayakıma değil. Keçe geç bayağı çıkıştı bugün. Ake bunu bunu ake bozor yapmıştı. Mingyanın makma değil lan. Tırıçilik kalmadı. Şuna hala ake hollar tırıçilik yap. Numak ilişken ake de aranızda bir ilişken ake. Hala. Salonun kısmı akeler. Bitti. Normali geçti. Tellep bu yapışlar da he. Bitti görsatıp böyle. Porn yok bunu açlar ki. Hürmetli bunu açlar. Bu da olası. Aramızda pül köpeyip. Şuna kadar zavodda masla minişler. Nasıl kısa ona. Bu da olası akeler. Şimdi zaman aman aman ertege ne böyle şimdi ertege kimde kança pülüp götüşün bilmiyemiz de. Çünkü kulağından yaş sürüp kuramız. Tanrı öpkelerden çıkan da zavut çıkıyor. Zavut çıkıyor. Zavut çıkıyor. Zavut kuydurulgen tanrı öpkelerden çıkıyor bana. Zavut çıkıyor bana on. Bana. Pol ne? Salon kısmı. Bana kadar makineler yaltırla bir oturttu. Bana. Pol ne görmüşleri. Oladları. Hoş ake bu yengenin arkını kança tepsiyle gene indi. 8700 az gene gene doğru. Ake hollar 8700 dolar eken azroq kam ko'sti bor eken. Kami bor endi. Xo'sh, sir bo'lmasa, qancha qilishdi bugun oluvchilar bo'ldimi? Qiziquvchilar? 8450 sotmaydi. Akalar 8450 qilishgan ekan sotilmadi. Sizlardagi variant bank bormi yo'qmi? Yo'q, variant ham bank ham yo'q. Ikkalasi ham yo'q. Qo'qonlarga ham yo'qmi aka? Mashina qayerdiki o'zi? Akalar Qo'qon shahrining avtomashinasi ekan. Telefon nomerlar aka bunga. Qo'qonniki emas, Oltardiki. Oltardiki telefon nomer. 90'lı 163 94-74 telefon rakamlarına telefon kılın oradaki okullar. İsminiz miydi ki? Asad Bey. Akeler bana kızı kuşları bilse yengisi doğrusu arzu rakı bir hemen yeli yaptı. Asad Bey akamızda bana masla hadi 5 para bek keçi zavuta çıktı keçi payıp akamız koyu bu telefon kılı orası. Çarçı Bey'e sağda oz birse bir de rasmge oluyor akeler maşıyla mı aylım? Aylım bir de rasmge olsun. Hop. Aka hollar davom etamiz. Nima nima deydi? Zo'r bozor ikki aka. Davom etamiz egalaridan so'rab, aka qo'shib qo'yamizmi buni? Narxini bilib ketaylik. Narxi. Yili bilan. 2015 7000 kam bor. Charchimang, savdo oz bersa. Akalar, ma'lumot to'g'ri bilib qo'yasizlar, 2015 da 7000 dollar kam bor deb aytib o'tyapti. Ana qo'shilman degan aka, yili bilan narxini bilib o'tib ketaveramiz. Xo'sh. Assalomu alaykum. Açayasın bu aki. Koşup besi bile bunu YouTube'ki. Olandı. İlini neçe aki moşundayız. 2020 abi. 2020 abi. Hürmetli abi. Kiraskarımız bu aki bunda? Kiraskar. Aykeler 2020 abi. Kiraskar tozu iken. Petnol yaktıp gelmiyor aki. Evet. Tavuz kadar yaktıp. Aykeler maşinler yaktıp gelmiyor. Ha bana bana körünü yaptı. Bana aki kadar. Maşinler yaktıp gelmiyor. Bu aki. Oygen joy toz ha. Oygen joy toz. Aki nimalar var bunu? Gaz. Gazı bu aki hürmetli abi. Bana. Ben o kolatları. Gazga ham benzinga ham yurib olaman aka bu. Ikkalasiga ham yurib oladi. Probeg qancha aka? 87000. Kim sotib qo'ygan gap spot bilan. Akalar 87000 probegimiz bor ekan avtomashina. Polik bor, lonim qilinmagan, sini ham sixollari yo'q. Qayerga ekan mashina? Qo'qon shahrini akalar avtomashinasi ekan mana. Salom qilsin, polni ko'rinish. Aka, mo'l sadovoy korobka nima deyapti endi bunda? Chotka. Xudo xolasa akalar rasxod yo'q. Narxi qancha deyapsa kim? 8000. Akalar 8200 dollar kam bor, ha? So'ragani bo'ldim bugun. Ha, endi variantga so'raysiz. Variantga. Lekin qo'qonlar bermaydi, variantga. Ya siz beraverasiz. Berasizmi aka variantga? Juda ham, 2 oyga. 2 oyga ajdani. Ana akalar, ataga 6 oy, 1 yilga unaqasi yo'q. 2 oygacha uzoqim. Tushunali akalar. 2 oygacha molimni qo'yib, sotib pulni qilib beraman aka qancha turib turing siz, doveriya bo'lsa shunda, doveriya qilib 2 oy kutib turilishi mumkin ekan, 1-2 oy. Xo'sh, telefon raqamlar aka? 90'lı 292 92 92 97 97 telefon rakamlarına telefon kılını uğradı. 6000 kaçı pulu var dediniz? Numara? Halinde 6000 veremem. O genelde 3 dakika veremez işte. 8,5 bin desek ben sağlıklaşamaz işte. Haa, düşün hala ki. Hoş. Ege sağlık olsun bilsin çarçemi. Hemen yolu soralım ha malumatlarda. Ekeler hemen malumatlar soraldı. Ekelimizden ekeler bana böyle bir tüketi yapız. Telefon numar nakavalar niye pulunu olduk. Hoş, hürmetli abunatçılar. Zor bozor iki kanalını hem de Mahmutjon kanalını aka holları bıraktılar.
Sizler bilen bugün bana Farg'ona qo'qon avtomashina bozorida biradilar videolarni sochning mashinalarni oldik. Bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyaga bir motivatsiya bo'lish uchun yaxshi gap-so'zlar yozib qo'yasizlar, akalar. Mehnatlarimiz qadrlangan holatda kanalga obuna bo'lib, podpisis degan tugmani bosib qo'yib, like bosib qo'yib, akalar. Komment yozib qo'yasizlar, mana shu xursand bo'lamiz, akalar. Negativlar juda negativlar yozyapti, akalar. Negativlarga e'tibor bermaymiz, akalar. Bozormi, bozor. Katpal o'zidan bozor kunlari bozorga borib videolarni olamiz, akalar. Qolgan narsalarga atrofdagi meni cho'pgan narsalarga e'tibor bermaymiz. Akalar, sog' bo'lib, salomat bo'lasizlar. Reklamani puliga bugun Qo'qon keldim, akalar. Reklamani puliga ertaga Namanganga boraman, akalar. Reklamani puliga ertaga Andijon moshina bozoriga boraman, akalar. Reklamani puliga, akalar, non choy olib, akalar, qonimni to'g'rilab tirikchilik qilaman. Akalar, reklamani ham to'g'ri tushunasizlar, hurmatli obunachilar. Videoda tekin ko'ryapsizlar, akalar. Sizlardan ulgina ozgina tomosha qilish bizdan bugun, akalar, videolarda sizlarga taqdim etish. Xo'sh, akalar, sog' bo'lasizlar. Agar